Rara'nın yangi dostu. Nega barglar yulingan? Mana bunis ham. Nima nima? Astagfirullah! Oyijon! Astagfirullah! Nima bo'ldi qizim? Nima gapiring? Anavi turgan kimni qo'y oyijon? Bumi, dadamni qo'yver. Dadamni qo'yding. Oyimni avval hovlimizda saqlaymiz dedilar. Nima? Hovlimizda? Rarana uyiga xush kelibsan, Dumpu. Mana, endi seni Anta bilan tanishtiraman. Dumpu? Dumpu. Uni shunday deb nomladim. Nima? Yoqimtoyki. Seni yaxshi ko'raman, Dumpu. Nabiy Ibrohim alayhissalom bir kuni tush ko'rdi. Unga Alloh tomonidan uning eng suyukli farzandi Ismoilni qurbon qilish buyrug'i keldi. Ular go'zal itoati va taqvosi tufayli Allohning buyrug'iga labbay deb javob berishdi. Nabiy Ismoil ham ixlosi bilan o'z otasi qo'lida qurbon bo'lishga tayyor edi. Dahshat! Qurbonlik oni kelganida Alloh taolo Nabiy Ismoilni o'rniga bir qo'yni qurbon qilishni buyurdi. Nabiy Ibrohim alayhissalom qurbonlikka shay turgan eng suyukli farzandining joni omon qolganidan qattiq ta'sirlandi. Shu tariqa ular Alloh azza va jallaning taqvo sinovidan ixlos ila o'tdilar. Bu voqea As-Sofat surasining 99-111 oyatlarida zikr etilgan. Mashalloh. Shuning uchun qodir bo'lganlar har yili Idul Adhada qurbonlik qilish kerak ekan, oyijon. Biz ham Dumpuni masjidga olib boramiz, ara. Dumpu, men bilan do'stlashganing uchun senga katta rahmat. Rara seni hech qachon unutmaydi, Dumpu. Bilasanmi, Dumpu? Oyimni aytishlaricha qurbonlik Alloh uchun ekan. Rara, qalaysan? Dumpu bilan xayrlashish menga og'ir bo'lyapti. Aytingchi, aka, Ibrohim alayhissalom ham o'g'illari Ismoilni qurbon qilayotganda nimani his qilgan ekanlar? Ular bundan ham xomush tortganlar. Ammo taqvo shunday sinaladi. Bilib qo'yra, hech narsa Allohga bo'lgan sevgimizdan ortiq bo'la olmaydi. Ranjimara. Axir ertaga hayit bayramiku. Ertaga mazza qilib bayramni nishonlaymiz. Bayramni nishonlaymiz. Mazza qilib go'sht yeymiz. Qo'y go'shtini yeymiz. Qo'y go'shtini? Dumpu! Rara! Rara! Allohni hamma narsadan ko'ra ko'proq sevish lozim. Idul Adhadagi qurbonlik ham ana shu ixlos bilan qilinmoq darkor.
Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.